birdan o'z o'zingizni karantin qilish so'ralsa, bu uyda qolish. Maktab, ish yoki boshqa jamoat joylariga bormaslik deganidir. Oldingizga ham hech kim kelmasligi kerak. Agar isitma yoki yo'tal kabi kasallik alomatlari paydo bo'lsa, shifokor maslahatini avval telefon orqali oling. Tibbiy markaz yoda shifoxonaga to'g'ridan-to'g'ri kirib bormang. Agar boshqalar bilan yashasangiz, havosi yaxshi almashib turadigan yotoqxonada qoling. Eshiklarni esa yopishni unutmang. Yuvinish xonasidan boshqalar ham foydalanishadimi? Siz hammadan keyin kiring. Sochiq va yuvinish vositalarini boshqalar bilan bo'lishmang. Sizning chiqindilaringiz ikki qavat plastik xaltaga solinishi kerak. Agar sizda virus borligi tasdiqlansa, bular alohida yo'q qilinadi. Agar yolg'iz yashasangiz, bozor uchlarini yaqinlaringiz yordamida qiling. Ular bozor xaltani ichkarida emas, eshik oldida qoldirishsin. Koronavirus 5 odamdan 4 nafarda yengil o'tishi mumkin. O'zingizni boshqalardan uzoq tutish bilan keksalar va salomatligida boshqa muammosi bo'lgan odamlarni himoyalashda yordam bera olasiz.